Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. Efirda iffatli ayol ko'rsatuvi. Bugungi ko'rsatuvimizni Narpay tumanidagi tadbirkor ayol haqida tayyorlashni lozim topdik. Demak, tumandagi tadbirkor ayolning faoliyati, u kishining savobli amallari qolaversa, ayollarga ko'rsatayotgan ko'maklari haqida hikoya qilamiz. Dilafruz Binayeva, hali maktabga qadam qo'ymagan kezlari, qo'shni ayolning chevarlik qilib, ortiqcha matolarni yig'ib, chiroyli ruzg'or buyumlari yasashi havasini orttirardi. Bu qiziqish uni shogirdlikka yetakladi. Ustozidan tikuvchilik sir asrorlarini qunt bilan o'rgandi. Hozir bizda asosan yangi tug'ilgan chaqaloqlar va 4-5 yoshgacha bo'lgan bolalarga va yana maktab yoshidagi bolalarga ham maktab formalari tikishni tashkil qildik, tikyapmiz. Hozirgi vaqtda oq ko'ylaklar, oq formalar o'g'il bolalar uchun maktab formalari tikyapmiz. 2021-yil 17-fevral kuni bizning tekstil oilaviy korxonamiz ishga tushdi va ish boshladi. 50ga yaqin kishi bor. Ishsiz ayollar va temir daftarda turadigan xotin-qizlarni tashkil etadi. Avvaldan kichkinaligimdan o'rganganman tikishni. Necha yoshingizda o'rganganingiz? 5-6 sinfligimdan o'rganganman. Dastlab oddiy qo'l mashinkada yostiq jitchalari, gullab, ana qilib tikardik. Keyin qo'g'irchoqlarga kiyimchaklar tikardik. Keyin singillarimizga, ukalarimizga ko'ylakchalar tikishni ham o'rganib bordik. Asta-sekinlik bilan. Keyin kattalarga, xotin-qizlarga, ayollarga ko'ylaklar tikishni ham o'rgandik. Hozirda ham davom ettiryapmiz. Birinchi marta tikishxonani ochdik. Keyin tikishni xohlagan, ishlashni xohlagan xotin-qizlarni ishga chorlab, ularni ishga qabul qildik. Ularga mehnat daftarchalari ochib, yozib nima qildik? Ishga qabul qildik va ish o'rgatdik. Ishlashni, tikishni bilmaganlarga tikishni o'rgatib, keyin ishga o'rgatib, endi hammasi ishlab ish yurtyapti. Maoshlari yaxshi. Bitishlarga boshqa anolar ishchilar yo'naltirilgan, tikuvchilar tikish anolarini qiladi. Bitish anolari boshqa ishchilari boshqa, bituvchilar boshqa xonada, tikuvchilar boshqa xonada ish olib boradi. Konvert asosida ish tashkil etilgan bu yerda hozirda. Bir kishi yoqasini tiksa, ikkinchi kishi ko'ylak anosini yengini tikadi. Keyingi kishi etagini. Qolganlari tugma joylarini ham bitkazib, o'tkazib. Kezadi ko'ylaklar. Chet elga eksport qilishni ham niyatlarimiz bor. Ishchilardan sifatli va toza mahsulot chiqarib berishini talab qilaman. Ha, bolalikdagi orzu-havas yillar o'tib ro'yobga chiqdi. Qishloq xotin-qizlarining bandligi ta'minlanib, trikotaj mahsulotlari tayyorlana boshlandi. Chaqqon va epchil harakatlar, ijodkorlik va yangi dizayn uyg'unligi kishi zavqini oshiradi. Bir kunda biz kamida 800-900 ta mahsulot ishga harakat qilamiz. Bitta rulon tashamaymiz, biz bir tashasak 5ta, 6ta rulongacha tashab bichamiz. Hozircha 10 mingta oq ko'ylakka zakazimiz bor edi. Bir tashda 5ta rulon tashladik. Undan bizga 800ta ko'ylak chiqdi birdan, bittada. Endi shunga qarab, masalan, bir kunda 800ta 1000tagacha ko'ylak tikilib, bu yerdan bichilib, tikuv sexiga o'tiradi. Bu yer bichish sexi bu. Mana boshlanishi sexda ish boshlanishi sherdan boshlanadi. Biz 2 kishi ishlaymiz bu yerda. Bularning afzalligi, bular ko'p qavat materiallarni kesa oladi. Ishimizni osonlashtiradi. Ham qiynalmay kesishga nima qilamiz? Bittalab kesmaymiz. Bir tashaganimizda 4ta razmer tashaymiz. U 4ta razmerda har bittasida 200 tagacha kiyim bo'ladi. 200 tadan bo'lganiki 4ni ko'paytirsak 800, 800 dan oshiq mahsulot ishlab chiqariladi. Shuncha bizga sharoitlar yaratgan, chet ellardan uskunalar kirib kelyapti, har xil bizani boshqa davlatlardan, nimalardan, chet ellardan farqimiz qolmadi. O'sha chet elga chiqadigan, raqobatlashadigan bo'lishga harakat qilyapmiz. Biz ham kelajakda mana biz ham chet elga eksport qilmoqchimiz, mahsulotlarimizni shu eksportga nima birdosh beradigan bir hali yosh, raqobatga bardosh beradigan korxona bo'lib yetishishga harakat qilamiz.
Mana bu bizni dazmolxonamiz hisoblanadi. Bu yerga tikuvchilarimiz tikilgan tayyor mahsulotlarni olib kirib, bu yerda dazmol ishlari olib boriladi. Sifatli matolarimizni mana bunday upakovkalarga joylashtirib, taxlab, birinchi o'rinda taxlab, keyin taxlab joyiga pachkaga solinib, buyurtmalar uchun taxlanib, qo'yiladi va bir kunda 200 ga 300 ga yaqin formalarimiz, ko'ylaklarimiz tayyor holiga keltiriladi. Buyurtmalarga ham tikib boryapmiz. Hozirgacha esa bolalarga 4-5 yoshli bolalarga futbolka, shortiklar tikardik. Endi hozir mavsumga qarab maktab bolalari uchun formalar tikishni ham yo'lga qo'yib, tikishni boshladik. Bu yerda 3 kishi ishlaydi. Bittasi dazmol qilsa, ikkinchisi taxlab yuradi, uchinchisi pachkaga, upakovkaga solib, taxlab qo'yaveradi joy-joyiga. Narpay tumanining Musaqallik mahallasi va qo'shni mahallalardan kelgan 50 nafar xotin-qizlarning bandligi 50 ta oila to'kin va farovonligi uchun xizmat qildi. Firuzaxon, bu yerda asosan qaysi yumushni bajarasiz? Bu yerda yoqa bilan yengni tikaman. Bir kunda qancha mahsulot tikasiz? 10 ta, 15 ta tikaman. Hozir ko'ylakning qaysi qismini tikyapsiz? Yengini tikyapman. Meni oldingi odam shu ko'ylakning yonini, orqalarini tikadi. Yelka qismlarini tikadi. Keyin menga yengi bilan yoqasini men tikaman. Keyingi odamga petlaga beramiz, tugmaga beramiz. Ishimiz yaxshi, kunimiz o'tib ketganini ham bilmaymiz. Uyim yaqin, ishsiz edim. Uyda edim, o'qishga topshirdim, kira olmadim. Keyin Lafrizo orqali shiga keldim. Bir kunda nechta ko'ylak tikishga ulgurasiz? 10 ta, 15 tagacha ulguramiz. Ayirlo qilyapman hozir endi. Ertalab 7 dan kechga 5 gacha, 6 gacha ishlaymiz. Asosan men yoqa taxlab yuraman, yoqani ko'ylakka o'rnatib yuraman. Bizlar 3 kishimiz, 3 kalamiz, konvert bo'lganmiz. Tekis choklarni sherigim qilib bersa, ikkinchi sherigim yengni taxlab beradi. Bizlar shu tarzda bugun 75 ta ko'ylak oldik, kechgacha topshirish niyatimiz bor. Ichiga kilo yopishtiradi. Tikchilar ishi, ular yopishtirib bizga tayyor holatda olib kelib beradi. Bizlar tikib mahsulotni taxlashga uni qilamiz, taxlab beramiz. O'sha 75 ta ko'ylak olgan bo'lsak, o'sha 75 tadan ko'ylagini yoqasini taxlab, kechgacha o'rnatib beramanda ko'ylakni o'ziga. Avval maktabda ishlardim, keyin dekretga chiqqandan keyin shu mahallaga aytib yuruvdim, ish bo'lsa, uni bo'lsa deb turib, keyin bu kishilar xabar berishdi, shayga bor, ish bor degan uchun eshitib qiziqishim oshib keldi. Ishimdan xursandman. Sharoitlar yaxshi, salqin havo, salqin havo joyda. Abit taxlab berishadi, abit sexni o'zi nomidan. Faqat ish bizlardan ishlab bersak bo'ldi. Orada madaniy hordiqlar bo'lib turadi, ishdan so'ng abitlarda. Korxonaga ishga kirganimga bir oycha bo'lib qoldi. Men mahalla tarafidan ayollar daftarchasiga kiritilganman. Ishsiz ayol edim, keyin shu mahalla tarafidan ishga kiritildim, ishchi kerak ekan. Sharoitlari yaxshi, oyliklarimiz ham yaxshi vaqtida beriladi. Agar moddiy muammomiz bo'lib qiynalsak, uni ham murojaat qilsak, Drafrasoppa yordam qilib sharoitini qilib beryapti. Tushliklar qilib beradi, xonalarimiz yorug', salqingina, hamma sharoitlari yaxshi. Birinchi kelganimda yosh bolachalarga 4-5 yoshli bolachalarga maykacha, shortikcha tikilayotgandi. Shularni o'rganuvdik. Noto'g'ri tikib qo'ygan vaqtlaringiz ham bo'lgan? Ha, unday payti ham bo'lgan. O'rgandik. Drafrizoppa o'rgatdi ustozlarimiz. Keyin tikib o'rganib ketdik. Endi ancha o'rganib qoldik. Qo'llarimiz kelishib qoldi endi. Bu yerda men yengini manzilini to'g'rilab beraman. Keyin ko'ylakka qo'ndirib beraman. Shu boshqa sheriklarimiz boshqa joylarni tikadi. Ishimiz oson. Endi ancha o'rganib qoldik. Qo'llarimiz kelishib qoldi. Boshda kelganimizda picha qiynaluvdik, endi ancha o'rganib qoldik. Avval televizorlarda ko'rsak, katta-katta korxonalarda tikuvchilar tiksa, havasimiz kelib qaraydik. Endi o'zimiz Narpay tumanida ham xuddi mana shunday korxona ochildi. Tikuvchilar ko'p, hammaga sharoitlar bor, kelib ishlaganlarga. Sharoitlari yaxshi, vaqtimiz ketmaydi, uyimiz ham yaqin, kelib bemalol tikish qilib, hamma qancha tiksa, shunga qarab oladi. Ba'zida kamtarin, tortinchoq insonlarning qalbidagi shijoati jo'shqin, yo'llari esa porloq bo'ladi.
Dilafruz Binayeva ham tortinibgina yaqinlarining daldasi bilan katta ishni boshladi. Maqsad esa qishloq xotin-qizlari orzularini ro'yobga chiqarish, mahsulotlarini O'zbekistonda ishlab chiqarilgan brendi ostida eksport qilish. Tekstil savdo markazining bosh ish boshqaruvchisi Dilafruz mahallamizga har doim o'z yordamini ayamasdan yordam qilib turadi. Mana ayollar daftarimizda turgan 34 ta xotin-qizimizdan 30 nafarini mana shu o'zini fabrikasiga ishga joylashtirib, u xotin-qizlarimizni ish bilan band qildi. Har doim biz bu kishi bilan faxrlanamiz. Ayollarimizni bandligi asosan ularni tikish bilan, ro'zg'ordan orttirib, oilasiga daromad keltiradigan, naf keltiradigan darajada qiladigan bu kishi bilan har doim faxrlanamiz. Ularni ishlarini tahsinga loyiq deb o'ylaymiz. Bundan keyin ham ayollarimiz hozir yana ikkinchi etap xotin-qizlar daftari, ishsiz xotin-qizlar ro'yxatini shakllantiryapmiz. Yana 30 ta ish o'rnimiz bor degan fikrni bildirmoqda. Xudo xohlasa, mana shu xotin-qizlarimizni ham mana shu fabrikaga ishga jalb etishga bizga yordam qiladi degan umiddamiz. Tumanimizda ayollar daftarining birinchi bosqichida 1809 nafar xotin-qizlarimiz kiritilgan, shundan 1418 nafari ishsiz xotin-qizlar deb kiritildi. Va hozirda tumanimizdagi tadbirkorlar, tadbirkor ayollar tomonidan mana shu ishsiz xotin-qizlarni ish bilan ta'minlash rejalashtirilgan ikkinchi bosqichda mana tumanimizning birinchi sektoriga qarashli xususiy korxonasining rahbari Binoyeva Dilafruz tomonidan 50 nafar xotin-qizlarni ish bilan ta'minlangan. Bular ichida ayollar daftari, temir daftar, yoshlar daftariga kiritilgan ishsiz xotin-qizlarni ish bilan ta'minlangan. Ikkinchi bosqichdagi ayollar daftariga kiritilgan ishsiz xotin-qizlarimizni ham xuddi shunday hozir tadbirkor ayollar tomonidan hamkorlikda ish olib bormoqda va bular o'ylaymanki, tumanimizda ishsiz xotin-qizlarni ish bilan ta'minlashga bizlar bilan ham nafasda bo'ladi va tumanimizni ravnaqqa yanada hissa qo'shishga harakat qilamiz. Tumanimizdagi ishsiz xotin-qizlarning asosiy kelishmovchilik oiladagi ro'zg'ordagi kelishmovchilik ishsizlik sabab bo'lmoqda. Shu maqsadda tumanimiz rahbari tomonidan xotin-qizlarga juda katta e'tibor berilmoqda. Ya'ni tumandagi tadbirkor ayollar bilan birgalikda yig'ilishlar o'tkazilib, ayollarni ish bilan band qilish, ya'ni ularning ro'zg'orini tinchlikni saqlash maqsadida juda ko'p ishlar amalga oshirilmoqda. Hozirda mana shunday xususiy korxonalarimiz bilan birgalikda hamkorlikda mana shunday yoshlar daftarida, ayollar daftarida, temir daftarida turgan xotin-qizlarni ish bilan band qilmoqda biz. Nafaqat tikish mahsulotlari, balkim o'z tomorqasidan issiqxonalar, pishiriq sexlari ochish niyatimiz bor. Parrandachilikni rivojlantirish, baliqchilikni rivojlantirish, shularga ham ishsiz xotin-qizlarni band qilmoqdamiz. Albatta, bugun ayollarni har bir sohada faolligini ko'ramiz. Bugungi ko'rsatuvimiz orqali ham ana shunday ayollardan biri bilan yaqindan tanishdingiz. Kelgusi ko'rsatuvlarimiz orqali uchrashguncha salomat bo'ling.